moskvaning ostankino tuman sudi to'rtinchi aprel kuni qalloblikda ayblangan o'zbekistonlik o'ttiz ikki yoshli umid jabborovni qamoq jazosiga mahkum etdi да сегодня был вынесен ему приговор три года дали ему с отбывание наказания палной колонии общего режима еще удовлетворили unga ayblov qarori chiqarildi umumiy rejimdagi axloqni tuzatish koloniyasiga uch yilga jo'natildi shuningdek sud davogarlarning talablarini to'liq qondirdi dedi ozodlikka moskvaning astankina tuman sudi raisi muovini kristina botirova moskva prokuraturasiga ko'ra umid jabborov ikki ming o'n to'rtinchi yil davomida tanishuv saytlaridan biriga kirib u yerda puldor ayollarning ko'nglini ovlagan u o'zini birlashgan arab amirliklaridan rossiyaga borgan biznesmen yigit qilib ko'rsatish uchun qimmat avtomobil kvartiralarni ijaraga olgan gullar sovg'a qilgan restoranlarga taklif etgan ayollar bilan aloqasi mustahkamlangach katta miqdorda qarz olib g'oyib bo'lgani aytilmoqda он за мной ухаживал он ө, пытался как то вот меня окрутить так скажем чтобы вот я подумала что вот он мужчина мечты u avvaliga rosa ko'nglimni ovladi u o'zini mening orzuyindagi erkak qilib ko'rsatishga urindi gullar berdi aslida esa juda ayyor odam ekan u meni qayerda ishlashim yaxshi pul topishimni va men unga qarz bera olishimni bilgan deydi aldangan moskvalik ayollardan biri tergovchilar ayollar ishonchiga kirgan o'zbekistonlik muhojir ularga biznesi xavf ostida ekani bir ikki oy ichida yanayam ko'proq pul ishlashi va pulni qaytarishi to'g'risida gapirgan niyatlari jiddiy ekanini namoyish qilish uchun u hatto cho'ntagidan qutichadagi nikoh uzugini olib ko'rsatgan moskva shahar prokuraturasi ma'lumoticha bu yigit ikki ming o'n to'rtinchi yilning oktyabridan ikki ming o'n beshinchi yil yanvarigacha o'ttiz qirq yoshlardagi uch moskvalik ayoldan bir yuz to'qson yetti yuz yigirma va uch yuz qirq ming rubldan pul olgan va juftakni rostlagan poytaxt politsiyasi jobborovga nisbatan rossiya federatsiyasi jinoyat kodeksining bir yuz ellik to'qqizinchi ya'ni tovlamachilik moddasi asosida

poytaxt politsiyasiga murojaat qilgan o'ttiz ikki yoshlik kosmetik firma egasi noma'lum kimsa aldov yo'li bilan undan yetti yuz yigirma ming rubl miqdorida pul olib bir necha haftadan buyon qochib yurganini xabar qildi moskva jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tez kunlarda o'ttiz ikki yashar markaziy osiyolikni hibsga oldi dedi andrey xalqaro qidiruvga berilgan umid jabborov maxsus amaliyot davomida ikki ming o'n beshinchi yilning yigirma to'rtinchi noyabrda qo'lga olindi talimachilikda ayblanayotgan umid jaborovning o'zbekistonda ayoli va ikki nafar farzandi borligi aniqlandi u tergovchilarga barcha qilmishlarda iqror bo'lgani va tavba qilganini hisobga olgan sud unga uch yillik qamoq jazosi tayinladi umidbek ozodlik radiosi moskvaradioi